Assalomu alaykum, Chorvador YouTube kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz sizlar bilan mana Angus va Simmental buqalarimizni ko'rib o'tamiz. Do'stlar, video ko'rishdan oldin sizlardan bir iltimos, kanalimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Bu mollarimizni 2024-yil olganmiz. 2024-yil may oylaridagi videomiz hozirgi mana shu olingan. Ha, olingandan keyin shu 3 oy, 4 oy baqilgandan keyin holati. Ko'rishlar mumkin, mana jonivorlar, bular даже qo'yib yuborib, qo'rada shunaqa qilib baqilgan, baqqanmiz. Bu jonivorlar ana shu yozgi kunda shunaqa qilib haligi suvlarni nima qilib qo'yib qo'yardik. Haligi suv rosa ko'p ichishardi, endi issiq kuni ham tagini ham yuvib, shunaqa qilib qo'yib nima qilardik. Mana bu ko'rishlar mumkin, mana bunisini ana shu baylab qo'yganmiz. Sababi bu jonivor juda ko'p yeyaverardi. Mana sheriklar qaraganda haligi o'zini boshqara olmay shunaqa ko'p yegan sababli buni baylab turardik. Mana bular jonivorlar o'zi asli olingan vaqti 250 kilo atrofida bo'zaylar edi o'zi. Mana bu Simmental ham, bu Anguslar ham hammasi shunaqa atrofida. Mo ikkitasi lekincha kattaroq 300 kilo atrofida bo'zaylar edi olingan vaqtda. Bularni shu 1 yil davomida baqdik, 1 yil, 1,5 yilgacha baqdik bularni. Bular yaxshi, ammo Anguslar hali yemdan qaytmaydi ekan, jonivorlar juda xo'ra bo'lar ekan, yaxshi yeb, yaxshi o'zgarib berdi. O'zi ko'rishlar mumkin, mana kichkinalik paytda ham mana keyin polvon bo'zaylar, mana bo'yinlari, yelka to'shlari, hamma yo'q joyida orqalari ham to'rt son, to'ruvcha bo'zaylar ekan. Mana bunisi ham ancha yelkalari ochilgan, yolgan keng bo'zak edi, mana ko'rib turibsizlar. Jonivorlar yaxshi natija bo'ldi. Shu olingan vaqtida 250 kilo, shunaqa 300 kilo atrofida edi. Keyin shu 1 yil davomida ular 600 kilo, shu 600 kilo, yo'q, 600 kilo emas ekan, 650 kilo atrofida bo'ldi keyin shu 1 yil davomida. 1 yil 13 oy baqdik, shunda 650 kilo atrofida, ozroqdan kelishdi, 640 kilo atrofida qilib, shu uchtasini sotgandik. Keyin ularni yana shu uchtasini olib qo'ygandik. Uchtasini, to'rttasini olib yana baqib, ularni shu qurbonlikka qadar baqqan edim 2025-yilda. Unda bu jonivorlar ancha datil bo'lib, u payt shu 700 kilo atrofida bo'lib ketdi. Bular shu bittasi go'shtini shu to'rt bo'lakni o'zi 401 kilomi, shu 400 kilo atrofida keldi to'rt bo'lagi. Uni ichidan ham ancha yop qildi. Mana bu ko'rib turibsizlar, bu jonivorlar shu qishki holati. Bu adashmasam yanvar yo dekabr yo yanvar oyidagi holati. Bu paytda ham shu 550 kilo undan ham bosibroq keladigan payt edi. Bu jonivorlar shu yaxshi yeb tursa, o'zi bersa yeyaverar ekan, ham yegan sari o'zgaraverar ekan ham. Mana bunisi shu Simmentali, shu hozirgi bu shu jonivor. Bu Simmentali zo'r o'zgarib, yaxshi o'sar ekan u Angusga qaraganda, lekin shu biroz nima bo'lar ekan? Haligi sal nozikroq bo'lar ekan Anguslarga qaraganda. Endi bu shu российский Simmental edi jonivor. Orada sal oyoq og'rib qoldi, keyin sal yeyishdan ham sal to'xtalib qoldi. Buni shu ko'p dori qilib, shu darmon qilib baqdik, ammo bu ham yaxshi bo'ldi, lekin ashunda ham Anguslar bilan baravar sal ulardan ham dadilroq bo'ldi. Agar bu jonivor yaxshi yeb yana ham turganda, bu bilmadim shu 1 tonnaga atrofida ham bo'lib ketarmidi, endi katta buqa bo'lib ketardi, ammo har qalay yana ham o'zi 650 kilo shunaqa atrofida bo'lgan bu ham. 640 kilo ham kelgan adashmasam. Bu порода baribir yaxshi ekan, ancha yaxshi natija bo'lar ekan bularda. Bularga asosan shu silyos, kunjara, kepak, somon, shakaldalar berganmiz. Endi mo yoshlik kichkina paytida unaqalar oz berganmiz. Katta bo'lgan sari bularga kunjara, kepakni ancha dadil qilib shunaqa qilib berganmiz. Mana bu ko'rib turibsizlar, mana jonivorlar shu 1,5 yil baqilgan holatda jonivor ancha yaxshi o'zgargan bu Angus. Mana shu eng kattasi bo'lib ketdi. Zo'r to'ldi. Bunisi shu 400 kilo kelgan. Bunisini aniq esimda yo'q. Jonivor rosa zo'r o'zgardi, lekin hali o'ta chiroyli bo'lib to'lishgan jonivorlar. Endi o'zi Angus baqorish kerak ekan, agar bo'lsa, xudo xohlasa Angusda foyda ham, o'zgarish ham yaxshi bo'lar ekan. Shu qirg'iz, jaydar mollardan ko'ra shu Angus, Simmentallar ancha. Yaxshi natija bo'lar ekan ularda.